Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Siz ETV telekanalini tomosha qilyapsiz. Bugungi ko'rsatuvimiz yurtimizdagi muhim siyosiy jarayon, Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga va mahalliy kengashlarga deputatlar saylovi to'g'risida bo'lib o'tadi. Barchamizga ma'lumki, 22 dekabr O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlis Qonunchilik palatasi va mahalliy kengashlarga saylov kuni va allaqachon siyosiy partiyalar yurtimizda saylov oldi targ'ibot tashviqot ishlarini boshlab yuborgan. So'nggi so'z kelgusi 5 yil uchun mamlakat kelajagini belgilab beradigan O'zbekiston xalqiga tegishli bo'ladi. Qiziq, xalqimiz oldindagi saylovlarda qanchalik ma'lumotlarga ega va O'zbekistonda nechta siyosiy partiya faoliyat yuritishidan xabardormi? Ushbu savollar yuzasidan so'rovnoma o'tkazishga qaror qildik va ilk manzilimiz 50-kala pedagogika fakulteti bo'ldi. Assalomu alaykum. Joriy yil dekabr oyida yurtimizda qanday siyosiy jarayon bo'lib o'tadi? Oliy Majlis Qonunchilik palatasiga saylov kuni, 22 dekabr kuni. O'sha saylovda faol ishtirok etamiz, xudo xolasa niyat qilib turibmiz. Endi munosib nomzodimizga ovoz beramiz. Qaysi siyosiy partiya faoliyatini kuzatib borasiz? Bugun mana shunday nimalar bo'layapti. Televideniyada Adolat Sotsial Demokratik partiyasi, keyin Xalq Demokratik partiyasini kuzatib boryapmiz. Liberal Demokratik partiyasi ham yaxshi nimalarni o'rtaga qo'yapti, muammolarni yechish yo'llarini. Endi bu partiyalarning bir-biri bilan raqobatdosh bo'lsa, o'sha davlatimizning o'sha strategiyada belgilangan ishlarni amalga oshirishda bir tana bir jon bo'lib, o'sha yurtimizni rivojlangan mamlakat qatori qo'shish uchun partiyalarga biz ham o'sha niyatimiz bor, xudo xolasa shu partiyadagi bo'layotgan jarayonga bizlar befarq emasmiz. Xudo xolasa ta'lim jarayonida o'sha nimalarni qo'llashga, tizimda ishlatishga, hayotimizga o'shaning ichiga bir kirib borishga harakat qilamiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Bu joriy yil dekabr oyida yurtimizda qanday siyosiy jarayon bo'lib o'tadi va bundan xabardormisiz? Xabardorman. Partiyalar bo'yicha 22 dekabr kuni saylov bo'lib o'tadi. 5 ta partiya bo'yicha. Qaysi siyosiy partiya faoliyatini kuzatib borasiz? Xalq Demokratik partiyasi. Assalomu alaykum. O'zbekistonda nechta siyosiy partiya bor? Oldin 4 edi, bu yildan boshlab 5 ta partiya bo'ldi. Bitta ekologik harakat, ekologik partiya bo'ldi-da. Siz qaysi partiya faoliyatini kuzatib borasiz? Men atroficha barchasini kuzataman, ammo Milliy tiklanish partiyasining asosiy g'oyalarini o'rganib chiqqanman. Shunga munosabat bildiraman ko'pincha. Partiya biligingiz bormi? Yo'q, yo'q. Assalomu alaykum. O'zbekistonda nechta siyosiy partiya bor? 5 ta. Sanab bering. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi, Adolat Sotsial Demokratik partiyasi, Milliy tiklanish va Xalq Demokratik partiyasi va Ekologik partiya. Rahmat. Assalomu alaykum. O'zbekistonda nechta siyosiy partiya bor? O'zbekistonda hozirda 5 ta siyosiy partiya bor. O'sha 5 ta siyosiy partiyaning markaziy kengash raislarini sanab bera olasizmi? Markaziy kengash raislari masalan, Xalq Demokratik partiyaniki Ulug'bek Inoyatov. Keyin Ekologik partiyaniki Bo'rali Xanov. Adolatniki. Men Adolatniki Narimon Umarov. Milliy tiklanish partiyasiniki Alisher Qodirov. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasi. O'zbekiston Liberal Demokratik partiyasiniki esimdan chiqib qoldi. Assalomu alaykum. O'zbekistonda nechta siyosiy partiya bor? 5 ta. Qaysi siyosiy partiya faoliyatini kuzatib borasiz? Hozirgi kunda Adolat Sotsial Demokratik partiyasi faoliyatini kuzatib boryapmiz. Bu yil dekabr oyida qanday siyosiy jarayon bo'lib o'tadi? Ha, rahmat. Bu yil 2019-yil 22 dekabr kuni Oliy Majlisga xalq deputatlari viloyat shahar tuman kengashlariga saylov bo'lib o'tadi. 5 ta saylov nimasi? Siyosiy partiyalardan saylovga qatnashish jarayon ketmoqda. Rahmat. Assalomu alaykum. O'zbekistonda nechta siyosiy partiya bor? 5 ta.
5-ta siyosiy partiya. Adolat sosial demokratik partiyasi bor, keyin milliy tiklanish demokratik partiyasi, O'zbekiston liberal demokratik partiyasi, ekologik partiya. Ekologik adolat sosial. Xalq demokratik partiyasi bittasi. Rahmat katta. Assalomu alaykum. Bu yil mamlakatimizda dekabr oyida qanday siyosiy jarayon bo'lib o'tadi? Saylov jarayoni. O'zbekistonda nechta siyosiy partiya bor? 5-ta. 5-ta partiya bor. Qaysi birining faoliyati bilan tanishsiz? Mamma ekolog partiyasi bo'ldi. Rahmat katta. Assalomu alaykum. Bu yil mamlakatimizda qanday siyosiy jarayon bo'lib o'tadi? Saylov. Bu yilgi saylovlar qanday g'oya ostida bo'lib o'tishini bilasizmi? Aha, bilaman. Yangi O'zbekiston, yangi saylovlar. Oldin saylovda qatnashganmisiz? Yo'q, bu yil birinchi marta qatnashaman. Aha. Ovoz beraman. Rahmat. Assalomu alaykum. O'zbekistonda nechta siyosiy partiya bor? 5-ta siyosiy partiya bor. Sanab bering. Xalq demokratik partiyasi, keyin milliy tiklanish, liberal, ekologik, keyin adolat sotsial demokratik partiyasi bor. Rahmat katta. Ijodiy jamoamiz bilan aholi gavjum hududlarda so'rovnoma o'tkazishga qaror qilganmiz va navbatdagi manzilimiz Ellikqal'a tuman tibbiyot birlashmasi. Assalomu alaykum. Shu yil dekabr oyida yurtimizda qanday siyosiy jarayon bo'lib o'tadi? Saylov. Saylov kampaniyasi Oliy Majlisga, shahar, tuman kengashlariga saylov. O'zbekistonda nechta siyosiy partiya bor? 4. HDP, LDP, o'zining yana qaysi ikkisi bor? Milliy tiklanishmi? Adolat. Rahmat. O'zbekistonda nechta siyosiy partiya bor? O'zbekistonda hozir kunda 5-ta siyosiy partiya bor. Xalq demokratik partiyasi, O'zbekiston liberal demokratik partiyasi, Adolat sotsial demokratik partiyasi, Milliy tiklanish demokratik partiyasi hamda yangi bu yildan qo'shilib O'zbekiston ekologik partiyasi. Qaysi bir partiyani faoliyatini kuzatib borasiz? Men asosiysi o'zim mana a'zo bo'lgan partiyam O'zbek yangi partiya O'zbekiston ekologik partiyasini faoliyatini kuzatib boraman. O'zbekiston ekologik partiyasi markaziy kengash raisi kim? Ekopartiyani Bori Alixanov. Rahmat. Assalomu alaykum. O'zbekistonda nechta siyosiy partiya bor? Bilmam, 4-ta bo'lsa kerak. Rahmat. Assalomu alaykum. O'zbekistonda nechta siyosiy partiya bor? Assalomu alaykum. O'zbekistonda nechta siyosiy partiya bor? 5-ta. Bu yil mamlakatimizda qanday siyosiy jarayon bo'lib o'tadi? 22 dekabr saylov kuni. Aha, rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu yil dekabr oyida mamlakatimizda qanday siyosiy jarayon bo'lib o'tadi, xabaringiz bormi? Saylov bo'ladi. O'zbekistonda nechta siyosiy partiya bor? 5-ta saylov, 5-ta partiya bor. Xalq demokratik partiyasi, Adolat sotsial-demokratik partiyasi. Milliy tiklanish demokratik partiyasi, keyin liberal demokratik partiya, keyin ekologiya partiya. Qaysi bir partiya faoliyatini kuzatib borasiz? Endi liberal demokratik partiyaning faoliyatini ko'pincha kuzatib boraman. Rahmat katta. Assalomu alaykum. O'zbekistonda nechta siyosiy partiya bor? Assalomu alaykum. Bu yil O'zbekistonda qanday siyosiy jarayon bo'lib o'tadi, xabaringiz bormi? Saylov siyosiy jarayonlari bo'lib o'tadi, xudo xolosa yaqinda shu masalalar bo'yicha O'zbekiston saylov komissiyasi tomonidan. Bu yilgi saylovlar qanday g'oya ostida bo'lib o'tadi? Yangi O'zbekiston hamda yangi siyosiy partiya haqida bo'lib o'tsa, siyosiy o'zgarishlar. O'zbekistonda nechta siyosiy partiya bor? O'zbekistonda asosan 5-ta siyosiy partiya bor.
demokratik siyasi part, sosyal demokratik partiya, milli tiklanış, adalet, hem de Özbekistan liberal demokratik partiyası hem de yangi ekologik partiya hisoblanadi. Rahmat katta. Assalomu alaykum. O'zbekistonda nechta siyosiy partiya bor? Assalomu alaykum. Shu yil dekabr oyida mamlakatimizda qanday siyosiy jarayon bo'lib o'tadi? Saylovlar kuni. O'zbekistonda nechta siyosiy partiya bor? 5ta. Assalomu alaykum. Bu yil mamlakatimizda qanday siyosiy jarayon bo'lib o'tadi? 22 dekabrda saylov bo'ladi. Adalat, sosyal demokratik, ekologiya, milli tiklanış, Özbekistan Demokratik Partiyası var. Halk Demokratik Partiyası var. Bu yılki saylovlar qanday g'oya ostida bo'lib o'tadi? Yangi Özbekistan, yangi saylovlar o'tadi. Assalomu alaykum. Bu yil dekabr oyida mamlakatimizda qanday siyosiy jarayon bo'lib o'tadi? Siyosiy birdan kutilmagan, u birdan kamera. Assalomu alaykum. O'zbekistonda nechta siyosiy partiya bor? 4mi? 4ta. Rahmat. Assalomu alaykum. O'zbekistonda nechta siyosiy partiya bor? Nechta siyosiy partiya? 5ta. Sanab bera olasizmi? Yo'q. Assalomu alaykum. O'zbekistonda nechta siyosiy partiya bor? 5ta. Xalq demokratik partiya, milliy demokratik tiklanish, ekologiya, keyin liberal demokratik, keyin adolat sotsial demokratik partiyasi. Saylovga qatnashganmisiz? Yo'q. Bu qatnashasiz demak. Yoshingiz yetdimi? 18 yoshga to'ldim. Asosan qaysi partiya faoliyatini kuzatib borasiz? Milliy tiklanish. Mayli, rahmat. Sog' bo'ling. Assalomu alaykum. Bu yil yurtimizda qanday siyosiy jarayon bo'lib o'tadi? O'zbekistonda 5ta siyosiy partiya bor. Ha? Birinchisi Adolat sotsial-demokratik partiyasi, ikkinchisi Milliy tiklanish, Xalq demokratik partiyasi, O'zbekiston liberal-demokratik partiyasi va 5-inchisi ekologik partiya. Rahmat. Assalomu alaykum. O'zbekistonda nechta siyosiy partiya bor? 5ta. Salom beramiz. Xalq demokratik partiyasi, sotsial-demokratik partiyasi, keyin ekologiya, keyin milliy tiklanish va 6-chi liberal, 5-chi o'zi liberal-demokratik partiyasi. Qaysi partiya faoliyatini kuzatib bormoqda? Sizningcha bu yil qaysi partiya yetakchi bo'lib turdi? Menimcha Xalq demokratik partiyasi bo'lsa kerak. Rahmat. Assalomu alaykum. O'zbekistonda nechta siyosiy partiya bor? 5ta. Xalq demokratik partiyasi, Milliy tiklanish, Adolat sotsial demokratik partiyasi, Ekologik partiya, keyin O'zbekiston liberal demokratik partiyasi. Qaysi partiya faoliyatini kuzatib borasiz? Xalq demokratik partiyasi. Bu yilgi saylovlar qanday g'oya ostida bo'lib o'tadi? Bu yilgi saylovlar? Yangi O'zbekiston, yangi saylovlar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu yil dekabr oyida O'zbekistonda qanday siyosiy jarayon bo'lib o'tadi? Xabaringiz bor? Ha, xabarim bor. Jarayon? Saylov. O'zbekistonda nechta siyosiy partiya bor? O'zbekistonda 5ta siyosiy partiya. Sanab beraman, yo'q. Assalomu alaykum, charchamanglar. Mamlakatimizda muhim siyosiy jarayon bo'lib o'tadi. Bu qanday siyosiy jarayon, kim biladi? Saylov partiyalari. Saylov partiyalariga nomzodlar qo'yilgan, shularni saylash kerak. 5ta. Birinchisi O'zbekiston liberal demokratik partiyasi, ikkinchi O'zbekiston sotsial demokratik partiyasi, uchinchisi O'zbekiston Adolat demokratik partiyasi, 4-chisi Milliy tiklanish demokratik partiyasi, 5-chisi yangi qo'shilgani bu ekopartiya, ekologiya partiyasi. Katta rahmat. Omad.
Assalomu alaykum. Charchamanglar. Bilamizki, bu yil mamlakatimizda muhim siyosiy jarayon bo'lib o'tadi. Demak, barchamiz xabardormiz. Bu qanday siyosiy jarayon? Saylov jarayoni. O'zbekistonda nechta siyosiy partiya bor? O'zbekistonda 5ta siyosiy partiya bor. Birinchisi Milliy tiklanish, Xalq demokratik partiyasi, Adolat, 4-chi Lizeb, eng oxirgisi Ekologik partiya. Yaqinda bu yilgi saylovlar qanday g'oya ostida bo'lib o'tadi? G'oyasi hozir qanday g'oyasini yodimdan chiqdi. Ma'lumot o'rnida aytib o'taman, bu yilgi g'oya, bu yilgi saylovlar g'oyasi yangi O'zbekiston, yangi saylovlar g'oyasi ostida bo'lib o'tadi. Siz hozir qaysi partiyani faoliyatini kuzatib bormoqdasiz? Liberal Demokratik partiya. Rahmat katta. Assalomu alaykum, barchaga omad. Bu yil bilamiz, mamlakatimizda muhim siyosiy jarayon bo'lib o'tadi. Qani kim biladi qanday siyosiy jarayon? Kim biladi, bilasizmi? Yo'q, men bilmayman. Siz bilasizmi qanday siyosiy jarayon? Saylov. Saylov partiya. 22 dekabrda saylov bo'lib o'tadi. O'zbekistonda nechta siyosiy partiya bor? Bilasizmi? 5ta. Adolat sotsial-demokratik partiyasi, Milliy tiklanish demokratik partiyasi, Liberal demokratik partiyasi va yangi qo'shilgan 5-chisi Ekologiya partiyasi. 4-ta Xalq demokratik partiyasi. Bu yilgi saylovlar qanday g'oya ostida bo'lib o'tadi? Yangi O'zbekiston, yangi saylovlar. Rahmat. Assalomu alaykum. Barchamiz bilamiz, bu yil yurtimizda muhim siyosiy jarayon bo'lib o'tadi. Qani kim biladi qanday muhim siyosiy jarayon? Bilasizmi? Bu yil saylov bo'lib o'tadi 22 dekabr. O'zbekistonda nechta siyosiy partiya bor? 5ta siyosiy partiya. Rahmat. Kim sanab bera oladi 5ta siyosiy partiyani? Bu yilgi saylovlar qanday g'oya ostida bo'lib o'tadi? Bilasizmi? Yo'q. Siz bilasizmi? Nun. Qanday g'oya ostida bo'ladi? Kim biladi? Javob yo'qmi? Bu yilgi ma'lumot o'rnida aytib o'taman, bu yilgi saylovlar yangi O'zbekiston, yangi saylovlar g'oyasi ostida bo'lib o'tadi. Endi yana bitta savol shu o'rinda. Bu yilgi saylovlarni 5 yil oldingi saylovlardan qanday farqi bor? Javob yo'qmi? Bu yilgi saylovlarda bilamiz, yangi saylov kodeksi qabul qilingan saylov uchun bu saylov kodeksi bu yil birinchi marta qabul qilindi va oldingi saylov jarayonlaridan shunisi bilan farq qiladi.